Biznes boshlash bu faqatgina orzu bo'lib emas, balki u maqsadga, maqsad esa amalga ko'chish kerak. To'g'ri, siz hozirda qaysidir sohada oddiy ishchi bo'lishingiz mumkin. Masalan, taksi haydovchisi, nonvoy, santaroj yoki bank xodimi va boshqa sohada bo'lishingiz mumkin. Siz pulni ishlab topib, sarflab, pulni ishlab topib, sarflab yoki qarz olib, keyingi oylikdan berib shu jarayon davom etayotgan bo'lsa, demak, albatta siz zudlik bilan biznes qilishingiz kerak. Biznesga birinchi qadam siz ishlab turgan o'zingizni sohangizni chuqurroq o'rganing. Yaxshiroq, kuchliroq, tezroq, sifatliroq qilishga harakat qiling. Chunki yaxshi mutaxassislarga korxonada ko'proq pul to'lanadi va yaxshi takliflar bo'ladi. Shuning uchun o'z sohangizni qayerda ishlashingizdan qat'iy nazar chuqurroq o'rganishni boshlang va kompaniyaga kattaroq foyda keltirishni boshlang. O'shanda sizning oyligingiz ham, daromadingiz ham osha boshlaydi. Navbatdagi qilishingiz kerak bo'lgan ish bu pulning nazoratini qo'lga olish. Ya'ni pul sizni boshqarmasin, siz pulni boshqaring. Bu qanday bo'ladi desiz, siz o'z qilayotgan xarajatlaringizni ko'rib, qarab, tekshirib borasiz. Bu narsa oddiy yozishdan boshlanadi. Siz xarajatlaringizni nazoratga olsangiz, siz pulingizni nazoratga olishni boshlaysiz. Albatta, pulni iqtisod qilgandan ko'proq pul topish tarafdoriman, lekin boshlanishida pulni iqtisod qilishga to'g'ri keladi. Oddiy buxgalterlikdan dollar va milliarder darajasiga chiqqan Rokfeller bu hayotda inson o'z ustida ishlab boy bo'lish imkoni mavjudligini isbotlagan. Ko'rishguncha, sog' bo'lasiz.